Man otasiz o'sgan qizman va ko'pchilik erkaklardan o'zimni ko'proq erkak deb o'ylayman. Man otasiz katta bo'lgan qizman va erkaklarning nolishini umuman eshitolmayman, chunki mani kuchli ayol katta qilgan. Man otasiz katta bo'lgan qizman va bu degani man klublarga yurib, bolalar bilan yurib ketgan qizman degani emas. Otasiz o'sgan qizman va boshqalardan yordam so'rab, ularni yordam berishini kutib o'tirgandan ko'ra o'zim borib hammasini hal qilib qo'ya qolaman. Man otasiz o'sgan qizman va odamlar nima deydi, qo'shnilar nima gapiradi deb turib chidab yashashga qarshiman. Man otasiz o'sgan qizman va yosh bolaga otasi bo'lmasa yaxshi tarbiya berib bo'lmaydi degan fikrga ham qo'shilmayman. Man otasiz o'sgan qizman va sizsiz ham hayotimni davom ettira olishimga ishonchim komil. Man otasiz o'sgan qizman va agar menga yomon muomala qiladigan bo'lsangiz, sizdan osongina voz kechib ketishim mumkin. Man otasiz o'sgan qizman va man partnyorimdan yoshligimda ko'rmagan mehr, muhabbat va поддержка ni ko'proq kutib qolaman. Man otasiz o'sgan qizman va qiz bolaga mumkin emas, qiz bola qilolmaydi, eplolmaydi degan gaplarni umuman yoqtirmayman. Man otasiz o'sgan qizman va sog'lom, mustahkam oila qurish uchun minglab, millionlab har xil sinovlardan yonimdagi man bilan bo'lmoqchi bo'lgan odamni o'tkazaman. Man otasiz